Ko'pchilik do'stlar hozirgi kunda trade etib yuribdi. Mana shu ko'chada ko'rib qoladilar, brat bundaymi savollar bilan to'xtatib, so'rab, bilib, XMdan Amarkesdan ro'yxatga o'tadilar, shu $100, $200 pulini tashiydilar, dvijeniyani boshlaydilar. Tushunmas do'stlar, shu kazino ko'rgan bolalar, ekspert ko'rgan bolalar bu narsaga ham o'tib turibdi. Bu narsada do'stlar sal stabillikka erishgan ma'qulroq. Unday bir nodida razgon temalarini ilgari suraversak, xuddi shu kazinodek bo'lib qoladi. Bize brokerni bakadan bo'lib qolamiz. Siz masalan shu $100, $200'ni 300-400 aytasiz, yechasiz, keyin shu $100'ni 2-3 marta, 4 marta topshirasiz, keyin yana bir marta yechasiz. Shu tarzda siklda davom etaveradi bu narsa. Shuning uchun ozroq tushuncha bilan xuddi shu hozir aytib turgan ishingizni prosta ozroq tushunchangizni ko'paytirib, sizga yordam beruvchi instrumentlarni o'rganib ishlagan ma'qul do'stlar. Hozirdan prop tradinglarni ko'p maqtayman. 50 ming, 100 ming dollar propni olish kerak, 1 oy, 2 oy ustidan mehnat etish kerak do'stlar. Arayamda ana уже meyvasini olaverasizlar. Shu shogirdlarga aytaman, $300 foyda etdik sohadan $300. Bu proporsional hisoblab ko'rish kerak-da. Masalan, $400-500 oylik hozir musofirchilikda do'stlarimiz, og'alarimiz, ukalarimiz yuribdi. Siz ibida za chashka kofe tradersni aytib, chiroyli atmosferada oilangizning yonida shu narsalarni bir solishtirib, to'g'rilab ko'rsak, do'stlar, $300, $400 shu narsadan topsak, juda ham bir zo'r bo'ladi. Hozir ko'pchilik balandparvoz temalarga intiladi. Shu $100'ni tashlab qani 1000 etib chiqarsa, 2000 etib chiqarsa. Bu narsalar katta risklar bilan bog'liq. O'sha tajribangiz oshishi bilan siz bu narsalarni keyin armakina atadon bo'lasiz do'stlar. Shuning uchun ana o'ylab ko'ringlar, sizlarga o'tkir emotsiyalar kerakmi yo kesh kerakmi?